Okalar, sizlarga CarPlay qilishning eng arzon yo'lini o'rgataman. Ko'rib turganingizdek, bizda Asus brendidan 66 watt zaryadga bera oladigan iPhone'larga, Samsung'larga hammasiga sim kelgan. Ko'rayotganingizdek, ekranga hamma narsani chiqarib beradi. Navigator deysizlarmi, Telegram deysizlarmi, muzika, karta, сообщение, telefon, hamma narsasi bittada chiqarib turib, ekrandan ishlatib ketsangiz bo'ladi. Bilasizlar, Onyx, Tracker, Malibu'larda o'zini ekrani bor, lekin CarPlay ulash muammo. Ko'chalarda, bozorlarda $50, $100 sotishayotgan apparatni bizda eng arzon yo'li mana bitta sim bilan hal qilsa bo'ladigan yo'lni olib kelib qo'yganmiz. Hamma telefonlarga bor. Ishlashini hozir bitta ekranni sizlarga ko'rsatib beramiz. Nima qo'lidan keladi desanglar, ko'rayotganingizdek ekranni ulab qo'yganmiz. Rulda ketayotganingizda bemalol telefonda gaplashib ketsanglar bo'ladi. Umuman qotmasdan ishlaydi. Ko'rayotganingizdek xohlagan odamingizga telefon qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari muzika eshitib ketmoqchi bo'lsanglar, muzikani ham bemalol qo'ysanglar bo'ladi. Undan tashqari eng zo'r tomoni mana kartaga kirasizlar. Shu narsa ko'p muammo bo'ladi. Kartadan bemalol xohlagan boradigan joyinglarni qidirib turib bemalol borsanglar bo'ladi. Undan tashqari Telegramga kelgan сообщениyalarni ham ochsa bo'ladi. Undan tashqari navigator, juda ham ko'p funksiyalari bor. Eng asosiysi, eng arzon varianti bu. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor.